Sport olami nafaqat bugungi g'alabalardan iborat, balki boy tarix va merosga ham ega. Aynan mana shu merosni asrab-avaylaydigan maskanlar ham bor. 18-may Xalqaro muzeylar kuni dunyoda keng nishonlaniladi. Jumladan yurtimizda ham mazkur sana munosabati bilan tadbirlar tashkil etilyapti. Olimpiya va Paralimpiya shon-shuhrati muzeyida Amiti universiteti hamda Toshkent xalqaro universiteti talabalari ishtirokida muzey tarixining ko'zgusi mavzusida sport musobaqasi bo'lib o'tdi. Bizning maqsadimiz o'sha yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ularni sportga qiziqtirish, har xil turli o'sha nomaqbul ishlardan olib sport bilan qiziqtirish, sport bilan shug'ullantirish degan umidda biz bugungi kundagi tadbirni uyushtirdik. 19-20 may kunlari ham muzeyimizda shu kabi tadbirlar uyushtiriladi. Bunga Toshkent transport universiteti, jismoniy tarbiya sport universiteti, Toshkent iqtisodiyot universiteti kabi talabalarimiz ham kelishadi. Ular o'rtasida ham shu kabi musobaqalarni uyushtiramiz. Tadbir davomida talabalarga muzey tarixi haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Olimpiya va Paralimpiya shon-shuhrati muzeyida Olimpiya va Paralimpiya o'yinlaridagi unutilmas lahzalar, sportchilarimizning shaxsiy buyumlari, qo'lga kiritilgan medallar, kuboklar va tarixiy foto lavhalar talabalar qalbida unutilmas taassurot qoldirdi. Bugun talabalarimiz kelib o'zining taassurotlaridan bilsangiz bo'ladiki, bugun mamlakatimizda sportga berilayotgan e'tibor, ayniqsa yoshlar sportiga berilayotgan e'tiborni yaqqol namunasi bu muzeyda qo'yilgan o'sha eksponatlar, medallar, ordenlar, sportchilarimizning yutuqlarini aks ettiruvchi filmlar namoyishi bo'ldi va mana shu ko'rgazmalar zalidan talabalarimiz chiqar ekan. Demak, biz mana shu tahsil olayotgan Toshkent shahrining o'zida, misol uchun, kim qancha muzeylar bor, yana xuddi shu bugungi sport muzeyiga o'xshab borsak, biz qancha informatsiya olamiz, qancha ma'lumot olamiz. Xalqaro muzeylar kunini ham aslida bir tor doiradagi muzeyda ishlaydiganlarning kasb bayrami bo'lishi mumkin, lekin mana shunday chiroyli qilib, bir interfaol qilib tadbirni tashkil etishgani yoshlarga ko'p ma'lumot berdi, eng muhimi kayfiyat berdi o'quv yilining yakuni oldidan. Bu shunday tadbirlar yoshlar uchun ko'p qilinishi kerak. Shu bilan birga sportning stol tennisi, badminton, shaxmat, shashka, arqon tortish turlari bo'yicha ikki universitet talabalari o'rtasida bellashuvlar bo'lib o'tdi. Tadbir yakunida Olimpiya va Paralimpiya shon-shuhrati muzeyi mutasaddilari tomonidan talabalarga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Aytish kerak, bu kabi tadbirlar bir hafta davomida turli oliy o'quv yurtlari talabalari bilan birgalikda tashkil etiladi.